Senden başka hiç kim ularını kayırdalığını bilmasa da. Sen kırgen san. Uşu günü men çıkıp etken de fakat sen kogendin uyda. Yapır! Kenay, menem uşu günü tepege çıkarışmadı. Menem haydaştı. Yolgon yapırma, yapırma! Mana senge, mana senge, mana! Labi, labi azamadaki. Hayır oma, namagadır iki min kem çıkayıptı. Balki ayıcağa gendirle, sorap geleyim mi? Mende bar kan basım darısı. Birdir olasın. Yok, pulunu tolesin bireme. Kana kadar ikanızı? Maskladı genimi, öldüradı genimi, dirildiradı genimi. Maşhurlar oylası, aval kızı, endi onası işçilerini keltekle yaptı. Maşhur xonanda Nurzoda'nın onası Ziyoda, o'z xizmatchisi M.O. shaxsni ayovsiz kaltakladi. Ha? Ha, erkak. Kalamushdek, bekinib o'tiribsanmi? Maftunaxon, meni qayerdan topdingiz? Hali men siz boqyapman. Hali meni pulimga yashayapsiz, deng? Ha? A to'g'risi ham shu-da. Java o'z to'g'ri aytgan ekan. Men bo'lsam. Nima degan Java? Ketdi ham keltirganman. Podarka degin. Lekin juda qimmat podarka yopsan. Ertaga burningdan buloq qilishmasin. Qanaq qilib? Bu boylanichi tili achchiq bo'larkan. Yuzing beting bormi demasdan gapirarkan. Bergan pulni minnat qiladi faqat. Faqat men deyishadi. Uyog'i o'tmaydi ular. To'g'ri, pul uchun chidaymiz-u, ammo ba'zi bir payt chidolmaysan. Pulingga ham o'zingga ham degin kelaveradi. Lekin men shartda gapiraman. Hozir shuna qilsan. Ertaga uylansang, keyin sen bilan gaplashaman, ukam. Lekin menga yoqishi boshladi u. Hozir zapravkamga ishga borishim kerak aka. Esin joydami? Soat nechi bo'ldi? 5-ku. Ishga vaqtliroq ertalab borilmaydimi? Aka, xo'jayinlar har doim kech boradi. Eshitmaganmisiz? Aka, bo'lsam bitta sig'indisinchi, shunday ishdan bo'shatib bo'ldi. Java, qizing hali ham anundan tortyaptimi? Bilmadim, tashadim deyapti. Lekin ora-chorada bilinib qoladi. Menimcha ichib yuribdi-yo. Bunga o'rgangan kechib keta olmasa kerak. Otasi biladi-da. Shuning uchun seni og'zingni yopyapti. Ukam, senga qiyin bo'ladi kuyovlik. Endi peshonam shu ekan-da, aka. Mingta qiz bilan yurib, gaplashib, bunga endi uylanyapman. Qolganlar bilmadim, o'zini o'zi osib qo'ymasa bo'ldi. Nima gap o'zida? Nastroy yo'q, tinchlikmi? Sen to'g'ri aytgan ekansan. Tili yomon deb. Bugun seni men boqyapman desa bo'ladimi? Ayo'y. Qo'ymadingizmi xulontiga, aka? Ayol kishi nur bo'lmaydi. Yo, o'zi men kimman? Orqasidan yugur yuradigan yugur deymanmi? Juda charchadim. Uyaldingizmi o'zi? Ha, shu yaqin atrofda. Boshqa kompleksda. Yaxshi o'g'anim. Un bilan uzoqqa bor bo'lmas ekan. Endi bildim nimaga xonandalarni yer tashib ketishini. Bo'ldi, tugadim endi xamas. Bilmayman. Lekin jonimga tegdi. Ko'rgim kelmayapti umuman. Men qara Java, o'zimiz bitta ish ochaylik. Qanaqa ish? Jonga tegdi bu ayollar. Qaynotam bilan gaplashib ko'r. Yo, endi hozir sirazu nima deyman? Mana bu ishga boray. Sal tushuni, ko'ray, cho'kchimi nima. Yaxshi ish bo'lsa darish qilaveraman. Lekin to'g'ri gapiryapsiz, boshqa ish qilish kerak. Xotin etagini ushlab yurolmaysiz, aka. To'g'ri o'ylabsiz, lekin mana shuni. U вообще капризный qizda. Uni жёсткий наказат qilish kerak. Bo'lmasa haddan oshib ketadi ertaga bu. To'g'ri. Bo'ldi, bormayman, bir siqilsin-chi. Bu ham variant. Oling, bratan. Mayli. Uy uchun deydi-yu.
Ah. Hoş onası. Ne oldu, topdin mi? Ha, topdim. Onamı pulge mazza kılıp yaşayıp yürüptü. Karol dek. Aytdin mi? Pullanı qaytar dedin mi? Vay. Uyam jinnimas. Hamma narsani o'zining nomiga qilib olgan. Xat hujjatni balodek biladigan. Uf, onamam laqqa tushib naqd pulni berib yuborganlarni qarang. Bir og'iz til xatam yozdirmagan ekanlar. Shuncha narsani qana qilib isbotlaymiz endi? Unda qana qilib olamiz? Shuncha mol-mulkni ya? U ham beradigan ahmoq emas. Menga nima deydi deng? Nima dedi? Ana, xohlasang klinikani ol. Faqat bo'yniga olib qamalib ketgan direktorni doliyasini ham berib qo'yasan deyapti. Bekorlarni aytibsan. O'zing to'la, demadingmi? Voy dedim, dadasi. Xo'sh, nima dedi? Voy, menga qarab eshigini ko'rsatib yubordi. Shunaqa pismiq ayyor bola ekan bu. Dadasi, bundan bir so'm pul ololmasa kerak. Ha, onasi. Shunaqa o'xshayapti. Ertaga to'y ekan, bildingmi? Ha, ikkita yaramas topishib olishibdi. Baxtli bo'lsin. Yolg'onchi degin. Ha. İkkalasi ham bizdan foydalangan. Seni sevaman, olaman deb. Boshqasiga uylanishni qaragin. Voy, mengachi. Menga nima yolg'onlar to'qimagan aferist. Yana kamiga o'zim uchrashtirib qo'yibman bularni. Alam qilyapti. Ertaga to'yiga borib bir janjal qilmaymizmi? Borishga boramiz, lekin janjal qila olmaymiz. Yulduzning dadasi seriozni odam. Bo'pti, qanaqa qilib boramiz, taklif qilmaganmiz-ku. Qo'y, bo'ldi, bormaylik ham, kuymaylik ham, battar bo'lsin. Agar mabodo taklifnoma olsam, balkim borarmiz. Alo. Assalomu alaykum aka. Men Azamatman. Opani shogirdlari. Imkoningiz bo'lsa, uyga bir kelib keta olasizmi? İlacı bo'lsa hozir. Xo'p, mayli. Lokatsiya tashlab qo'yaman hozir sizga. Og'iz gapimga hamma narsani tashab ketdimi bu? Yaramas. Meni ikki xat holimda tashab ketdimi? Nima dedi? Java to'g'ri aytgan dedimi? Xudo, Java men haqimda nima degan ekan? Yana ikkita yaramas o'rto. Shoshmay tursin hali Java qo'ng'iroq qilib daftalasin chiqaraman. Bittasi bilan yozishyapman aka, dahshat ekan lekin. Bo'yi ham uzun, 1.80 nechidiramda. Pulu hem cüde kopa gelmeyeceğim borun. En zoru dadası yok. Yettin mi? İyi. Kadın izmen yıkılı yap diyor. Al geplen seni sağın yandır. Ay ya gey nime diyeyim ben bunge hazır. Al al. Alıp dinamiki koy bir iş deli. Nime dir ki? Alo. Ha kalıysan yakışı mısın? Sen beni yarımge nime dedin. Men hakkımda yomonlab maza kılasan mı? Nima deganim bu? Oilamizni buzib sen rohat topasanmi? Seni nima haqqing bor meni erimga meni yomonlashga?
Sen avval o'zingni bilib olgan. Menga qara, seni qanaqaligini butun dunyo bilsa kerak, etishim shart emas eringa. Nima, qochib ketdimi ering? Battar bo'lgan, shuncha chidaganiga rahmat degan. Boshqasi bo'lganda 3 kundan keyin surib yorardi, boru. Nimalar deyapsan? Ah, men nima qilyapman, gapir. O'sha gap. Kaprizniysan, tiling zahar. Senga hech kim chidolmaydi, tushunyapsanmi? Sadiya akam ketib qolganiga jahling chiqyaptimi? Zo'r bo'pti lekin. Ko'chada qizlar tiqilib yotibdi. Bitta zo'riga uylanib olinglar, bo'ldi, yurringlar, tushundingmi? Sen bilan yashagan odam menimcha 1 yilga bormasdan o'lib ketsa kerak. Sen o'shira ovozingni. Hali o'zingni ko'ramiz. Javo qanaqa qizga uylanishini endi ko'ramiz. Sen yaxshisiga, xotiroma, sen yaxshisiga. Mhm. Bo'pti, xop. Nima menga tashayapti bu? Men yo'mandi. Alamini kimdirdan olish kerak-ku. Aka, bor men qarochi. Ajab bo'pti. Tekin ertofosinda yurursin. Podarka emassiz u. Voy. Endi menga qilyapti. Ko'tar meni endi nima qilas? To'xta gaplashichi. Ha, Nur. Uyga tez yetib keling. Meni mazam bo'lmayapti. Nima bo'ldi? Hozir yaxshi edingiz-ku. Bilmadim. Mazam bo'lmayapti. Qanaqadir holsiz bo'lib, qornimga og'riq tushdi. Oy. Rasa asabiylashyapman. Menimcha bu ketishda bolamizdan ayrilib qolamiz. Tez keling uyga. Shunaqa yomonmi? Ha. Oy. Chidolmayapman og'riqqa. Mazam bo'lmayapti. Oy. Bo'la qoling. Bo'pti, hozir boraman. Oy. Buncha soddasiz aka. Bahona qilyapti-yu aka. Aktrisa-yu aldab chaqirib olmoqchi. Hozir bildida qo'ldan chiqib ketishingiz mumkin. Rostdan mazasi bo'lmasa-chi? Bo'pti, men boray. Ko'rishamiz keyin. Turmangiz aka. Endi nima deysan? Bo'pti, ehtiyot bo'ling. Qani, keling. Marhamat, o'tiring. Shu, siz bilan maslahatli gaplar bor edi. Opani ishlari bo'yichami? Ha. Shu. Nima qilsak olib chiqa olamiz aka? Buni iloji yo'q. Pora bilan, fakt bilan ushlangan. 210. Bu jiddiy. Shu. Hech bo'lmasa yelini kamaytirish iloji bormi? Uni sudda gaplashiladi. Psixodispanserdan spravka qilsak-chi? Ular rahbar ayol, is hushi joyida. Keyin ishxonada yilda 2 marta ko'rikdan o'tgan. Buni iloji yo'q. Tushunarli. Siz ish haqingiz qancha o'zi? Endi ishni qiyinchiligiga qarab, protsessga qarab aytaman. Yaxshi. Opani qizlari bor-u, Maftuna. Kelib rosa janjal qildi. Onamni pullarini qaytar deb. Klinikani yo'l-yo'rig'ini o'rgatsam, tushunmayapti. Aka, bir gap aytaymi? Umuman pul bermang. Klinikani ham bermang. Aha. Onasini mol-mulkiga erishish uchun yolg'on gap aytayapti. Ha. Opa, ozgina o'tirsalar chiqadi. Shunda o'ziga kerak bo'ladi mol-mulk. Hozircha turursin. Men opaga sekin aytib qo'yaman, tushuntiraman. Xo'p. Hozir klinikani sotib pulini bersangiz, klinika ham yo'q bo'lib ketadi. Ha, o'zi. Men ham shukr deydim. Shu xarajatlarni menga aytib turavering. Qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Xo'p. Men borursam bo'ladim? Mayli, yuring kuzatib qo'yaman. Opa, Shohida
Nima bilan tushgan bu yerga o'zi? Erini o'ynashi bilan tutib olgan. Keyin shartdan pichoqni olib, erini o'ynashni o'ldirib qo'ygan. Mana endi o'zi qamoqda o'tiribdi. Ko'zminchoqdek 4 ta bolasi bor. O'zicha hozir yoshgina qizga uylanib, mazza qilib yashab yuribdi. Oy ahmoq ekan-ku, undan ko'ra erini o'ldirmaydimi? O bicharachi eri meni olib ketadi deb rosa kutdi. Lekin eri biror marta ham kelgani yo'q. Xolida xabar olgani yo'q biror marta. Sen xursandchilikdan kulyapti deb o'ylaysanmi? Uni dardi ichida. Alamidan kuladi, alamidan. Bu erkaklarchi hammasi shunaqa. Absolyutni ishonmaslik kerak erkak zotiga. Hammasi o'zining foydasini o'ylaydi. To'g'ri. Shunaqa ekan-da, opa. Menga qara, bog'oyim. Seni ham yosh ering bor deb eshitdim. O'g'ling tengimi yoki nevarang tengimi? Mendan 20 yosh kichkina. Qani, biror marta keldimi? O'sha 20 yosh kichkina ering xabar oldimi holingda? Men ahmoq. Shunga ishonib, hamma narsamni beribman. Klinikam ochib beribman. Do'kon ochamiz desa, unga ham ishonibman. Xullas, bor budimni berib, men ham muzdek bo'lib o'tiribman. Davlatingni o'z qo'llaring bilan bergan ekansan-a? Endi uni qaytarib ololmaysan. Avariyam bo'lma. Endi absolyut unut umol dunyoni. Hattoki obring ham qolmabdi. Men ahmoq, uni sevardim. Ishonardim unga. Voy ahmoq. Ishonardim. O'z qizimdan ham yaqin bilardim uni. Rosa o'rganib qolgan ekanman. Voy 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 voy. Действительно, оказывается, ты дурочкой была. Kim aytadi seni oliy ma'lumotli rahbar ayol deb? Qaysi bir saplakka hamma narsangni berib o'tiribsan? Lekin rostdan ustasiga uchrabsan-a? Ha. Rostdan uni sevardim. Necha kun eshik poyladim. Endi bilsam, qizimdan boshqasiga kerak emas ekanman. Bilasanmi, ba'zichi shu bolalarimizga ham kerak bo'lmay qolamiz. Ularchi qachongacha qatnashadi bu yerga? Charchab ketishadi-yu, joniga tegadi-yu. Что ты думаешь, легко что ли здесь сидеть? Endi aqlim kiryapti top. Ko'zim ochilyapti. Это только начало, моя красавица. Бұндан бактарыям таяр тұрген. Апывая, еще может быть еще хуже. Сені қарайу, қараген жағыда севгенді. Xullas, shunaqa gaplar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keling, nima xizmat? Men Javohirman. Shukr akani bo'lajak yo'llari. Shunaqa demaysizmi? Yaxshimisiz? Salomlaringiz yaxshimi? Rahmat. Yuribmiz. Shu etudili, ish o'rganishim kerakmi-kan, boshqarishim kerakmi-kan?
Shukr aka shunaqa dedilarmi? Ha, shunaqa. O'zi qayerda bitirgansiz? Men moliyani bitirganman, lekin hozir aktyorlik bilan shug'ullanaman. Ko'rib turaman. Aytdim shu ko'zimga siz ko'rinyapsiz deb. Shunaqa. Yaxshi, qani ichkariga kiraylik. Yuring. Qani keling. Mana bu yer bo'laveradi. Ayo, bu yoqqa o'ting. Joyingiz bu yerda. Bugundan boshlab mana shu kabinet sizniki. Mana bu yerdan zapravkada nima ishlar bo'layotganini kuzatib turishingiz mumkin. Tushunarli. Men esa hozir sizga hamma hujjatlarni olib kelaman. Tanishib chiqasiz. Xo'p, bo'ladi. Mana bu hujjatlar. Mana shu hujjatlarni ko'rib, o'rganib chiqasiz. Shuni hammasini o'rganib chiqishim kerakmi? Ha. Keyin mana bu kompyuterda ham hisobotlar bor. Hujjatlar bilan tanishib chiqqaningizdan keyin bularni ham o'rgatib qo'yaman. Qoyil. Xo'p, unda menga ruxsat. Siz bularni yaxshilab o'rganib chiqing, men hali yana kelaman oldingizga. Tushundim. Xo'p. Anlıq bir yerde ishlamasam kerak o. Axir bularni bir yilda ham o'rganib chiqa olmayman-ku. GTA bor ekan-u, GTA o'ynaymandan ko'ra. Jahlizi xona ekan lekin. Ha, shunaqaman. Yo. Oy. Tuzalib qopsizmi? Sal yaxshiroqman. Lekin, voy, bir tutib qolyapti-da, voy. Doktorga bora qolaylik bo'lmasa? Yo'q, shart emas. Hozir sizga choy tayyorlab beraman. Mayli, yotavering. Men o'zim choy tayyorlab, narsalarni joylayman. Xaf bo'lmaysizmi? Ha, nima qilamiz endi? Hop. Jonam, aytgancha bu narsa zakaz qilaylik. Hozir qo'limdagi narsalarni joylab olay, keyin bu narsa etamiz. Xo'p. Aniq shu maktabmi? Ha, o'rta, o'sha mahallaning boshidagi maktab. Kirdingmi o'zi? Mana men kutubxonaga kelyapman, shu yerda bo'larmikin? Xonaning ichiga kirsang, Masura degan ayol aniq o'sha yerda bo'ladi. Uni boradigan boshqa joyi yo'q. Xo'p. Bo'ldi, kirib chiqay, telefon qilaman. Rahmat. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, singlim. Nimadir kerakmi-da? Biz oilaviy kutubxonamizdan kitob bermoqchi edik. Shunga ruxsat so'ragani keluvdim. Ha, mayli, bemalol. Maktab uchun qancha kitob bo'lsa shuncha kam. Agar yangi asarlar bo'lsa, yana ham yaxshi bo'lardi. Bir pas turib olib kelsak, shu yerda bo'lasizmi? Ha, men shu yerdaman. Bemalol olib kelaveringlar. Xo'p, rahmat. Xo'p. Yog'li damlamalar ichyapsizmi? Ha, ichyapman. Ha, yaxshi. Tabib do'stim, sizga bir maslahatli ishim bor. Ayting. Gap shundaki, bular meni uylantirmoqchi. Uylanavering. Soppa-sog'siz. Yoshroq juvonga uylansangiz, 70 voy, 80 voyga to'g'ri. Yo'q, juviyat emasmi? Ha, nimasi uyat? Er xotin nikohdan keyin farzand tug'ilishi tabiiy hol. Keyin nima? Kechasi bilan kitob o'qishga olyapsizmi xotinni? Ya, shartaksizda, tabib.
Sal o'ylab gapirish kerak da endi. Nima endi, rostini aytaman-da. Lekin ja yoshi ham bo'lmaydi. Tag'in yana yuragingiz dosh bera olmay qolmasin. Bu yoshda sevib qolish xavfli. Mayli, o'ylab ko'ray. Javobini aytaman sizga. Mayli, ko'rishguncha. Mayli, sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Umidaxon, nima bo'ldi? Bordingizmi? Ko'rdim. Bordim. Qanaqa ekan? Ish qilib. Yosh ko'rinadilarmi? Toba, Komiljon aka, shundoq onamga o'xshaydilar ya. Yo'q. O'g'irilib bir qarasalar, yuragim orqaga tortib ketdi. Yo'q. Dadamga yoqadi. Siz borib dadamni tayyorlang. Bir pas turib olib boramiz. Hozir tabib bilan telefonda gaplashayotgandilar. Gaplashyapsizlar. Keyin kirib tayyor qilib qo'yaman. Keyin kerak emas, dadamni kitoblaridan oling. Maktab kutubxonasiga olib borib topshiramiz. Yo. Doda kitoblarni bermaydilar. Ko'chadan sotib olaylik. Men baloga qolaman. Xo'p, mayli. Kiraylik unda. Qani yuring. Yura qoling. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va nihoyat 6 oy deganda bizni xotin birinchi marta tuxum qo'riyapti. Yana Sadini xotinning qo'li yo'q ekan deb o'ylamanglar, xo'p? Qo'li bor. Faqat vaqti yo'q. Menga o'xshaganlar bo'lsa, bitta like bosib yuboringlar qani. Ana. Menga qarang. Nimaga aldiysiz? To'yimizdan keyin ovqat qilib berganim esingizda yo'qmi? Hech ham eslolmayman-da. Mayli. Bu tuxumni rasmga olib qo'yishim kerak esdaligiga. Ha, tarixiy tuxum bo'ladi. Bolalarim ko'rsataman. Ustimdan kulmang, xo'p. Ey, Nurxonim. Tuxum tagi olyapti-ku. Ajab bo'pti. Yoqmasa yemang. Menga qarang, ovqat zakaz qilaylik undan. Kuyadi hozir. Nurxonim, men qarang shu pulni yig'ib. Bitta restoran ochmaymizmi? Voy. Birovga shuncha pul to'lab charchadim. Lekin zo'r bo'lardi. Ancha pulimiz tejalardi. O'zichi oshxonalar ham charchadi. Bizga 3-4 mahal ovqat tashib. Bilasizmi, qancha pul ovqatga chiqib ketadi? Bilishni ham xohlamayman. Undan ko'ra-chi, bitta ishchi olamiz. O'shanga oylik to'lab ishlatamiz. Qalay? Lekin bu taklifingiz menga yoqdi. Voy, o'zimni ayiqcham. Oxirgi payt shunaqa aqlli bo'lib ketyapsiz. Ye, ayiqcham? Ha. Bugundan boshlab sizni ayiqcham deyman. Menga qarang. Odam olsak bo'lardi. Ham uylarni tozalardi, ham ovqatlar qilib turardi. Bilasiz-ku, jonim, meni vaqtim yo'q. Yaxshi. Men odam qidirib ko'raman. Xo'sh, hayotim, bugun qayoqqa boramiz? Tog'iga chiqaylik. Yo'q, bo'lmaydi. Uy pulni to'lashimiz kerak. Bo'lmasa, restoranga boramiz, ha? Qarzimiz bor. Biram zerikarli odamsiz. Oo, mana vani xoy. Hamma narsa ko'zingizga pul bo'lib ko'rinadi. Hoyna-hoy, men ham pul bo'lib ko'rinsam kerak ko'zingizga? Ya, albatta. Siz ko'zimgacha yevro bo'lib ko'rinasiz. Hazil. Bugun to'yimiz bor, esingizdami? Javani to'y. Shunga borishimiz kerak. Men bormayman. Voy, birga boramiz.
Qani, o'tiringchi. Bismillah. Ha, Azamat aka. Tinchlikmi? Xotiningizni ko'rmagandek qarab qoldingiz. Ha, yo'q, tinchlik. O'zim. Lobar. Ho. To'yimiz bo'lganiga hali 3 oy bo'lgani yo'q. Lekin qorning 6 oylikiga o'xshaydi. Endi dadasiga o'xshagan polvon bo'lsa kerak-da. Balki. Nimagadir g'alatide. Nima? Mendan shubhalanyapsizmi? Ay yo'q. O'zim shunchaki. Azamat? Ha. Hey bolam, menga pul bergin. Bozorga borib kelay. Uf, aya, har kuni pul so'raysiz. Nima, men sizga pul zavodim bormi? Voy, endi kerak bo'lgandan keyin so'rayman-da, bolam. Avozi uyda o'tirgan bo'lsam, hech qayerda ishlamayotgan bo'lsam, qayerdan bo'ladi pul? Endi ro'zg'orga kerak-da, bolam. Nima, men bitta o'zimga so'rayapmanmi? Aya, bozorga borib charchamadingizmi? Nima qoldi o'zi bozorda? Qo'lingizga tushgan narsani olib kelasiz. Ha, endi yoqqandan keyin olaman-da, bolam. Aya, iltimos, olmang, aya, olmang. Kerak bo'lsa o'zim borib olib kelaman. Ana ishlarim yopdi-yopdi bo'lsin. Ishga chiqing, oylik oling. Oylik deganday, haligi uydan pulim yo'qolyapti nimagadir? Kimdir so'ramasdan pul olyapti. Qizlar, nonushta tayyormi? Opajon, nonushta vaqti tugagan. Opajon, bugungi kun uchun to'lov qilasizmi? Yana qanaqa to'lov? Kecha to'ladim-ku. U kechagi kuningiz uchun edi. Bugun qolishingiz uchun boshqadan to'lov qilishingiz kerak bo'ladi. Endinga to'layman. Bizga bunga ruxsat yo'q. Hozir pulim yo'q. Yo'q. Unda xonani topshirishingiz kerak. Xonang boshingda qolsin. Qanaqasiga bolam? Men seni pullaringga tegmasam. Men ham olganim yo'q. Endi uyga kamera qo'yaman shekilli, ha? O'rnat bolam. Yaxshi bo'lardi. Men olsam, bilasiz, doim o'zingizdan so'rab olaman-ku. Endi uyga pul ham qo'yib bo'lmaydigan bo'lib qoldi-ya. Toppa to'g'ri. Toppa to'g'ri qilasan. Uyga pul qo'yma. Mana menga ber. Men saqlab beraman. Ay ay ay. Ha, Lobar. Kiyimlarimni tayyorla, to'yga borishim kerak. Kim to'y ekan, bolam? Voy ayjon, ana aktyor Java bor-ku, bugun shuni to'yi. Tushunmadim. Sen Javani to'yi bo'layotganini qayerdan bilasan? A, Instagramda ko'rib qoldim. Azamat aka, men ham boray. Endi bir kami seni yetaklab yurishim qoluvdi. Ha, olib bor. Ha, bir yayrab kelsin to'yda, voy. Aya, kim o'rmonga o'tin ko'tarib boradi? Obbo, ob qochendi. Ha. Nima? Hali men o'tin bo'lib qoldimmi? Bilsiz, men hali gulg'unchaman. Ana shu gulg'unchalar uyda o'tirishadi. Ko'p gapirmay kiyimlarimni tayyorla. Doim o'zi qizlar yerga tekkandan keyin o'tin bo'lib qoladi shunaqa. Alo, Sadi. Kim bor? Hozir. Hozir mana. Assalomu alaykum, amaki. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat.
Mabodo ismingiz Rano emasmi? Yo'q. Meni onam ismlari Rano. Siz onamni taniysizmi? Meni rahmatli ayolimni ismi Rano edi. Rosa o'xshar ekansiz. Xudo rahmat qilsin. Ilohim. Mana maktab fondiga kitoblar olib keluvdim. Voy, zo'r-ku. Qani, bir ko'raylik-chi. Oho. Hammasi Jahon Durdona asarlari-ku. Kitoblarni kim tanladi? Qizim. Qoyil, hammasi asl kitoblar. Qiziz, kitoblarni yaxshi ko'rishi, yaxshi bilishi ko'rinib turibdi. Hammasi Did va Saviya bilan tanlangan asarlar. Rahmat. Bu kitoblar maktabga juda ham kerak edi. Endi o'quvchilarimiz maza qilib o'qiydigan bo'lishdi. Bizning oilamizda hamma kitobni yaxshi ko'radi. Qizimni ham kitobga mehrli qilib tarbiyalaganman. Ha. Bilinib turibdi. Juda ziyoli inson ekansiz. Yana qanaqa kitoblar kerak? Yozib bersangiz, hammasini olib beraman. Bizga juda ko'p kitoblar kerak. Kutubxonadagi kitoblarni ko'pchiligi eskirib ketgan. Zamonga mos emas. Katta sinflar uchun ham kitoblar kam. Hozir juda yaxshi asarlar tarjima qilinyapti. Agar o'shalardan bo'lsa juda yaxshi bo'lardi. Xonadagi hamma kitoblarni o'qib chiqqanmisiz? Deyarli ha. Kitoblar meni o'rtoqlarim. Ularsiz hayotimni tasavvur qila olmayman. Hozir sizga bir narsa aytsam, ustimdan kulasiz. Aytavering. Men kitoblar bilan gaplashaman. Bu ayol jinni bo'lib qolganmi degandirsiz. Ularga xursandchiligimni ham, xafaligimni ham aytaman. Chunki bilaman, kitoblar men bilan gaplashadi. Kirgizat. Axir onasiman. Kim tuqqan onasini uyidan haydaydi? Nurni uyini topishim kerak. Sevara to'yga bormaysanmi? Yo'q, salmazam yo'q edi. Men sendan bitta iltimosim bor. Qanaqa iltimos? Mana bu dorani Yulduzga amallab ichirasan. Nimaga? Bilasan, Yulduz bilan men yaqin bo'lganman. Uni tutqanog'i bor. Yulduz nimaga qaltiryapsan? Ishonasam, hozir hushimdan ketib qolaman. Nimaga? Men senga dori beraymi yoki? O'zi siz uchun ketyapman. Bo'lmasa bormasdim u to'yga. Alda men xonim. Ichingiz yonib ketyapti, sezib turibmi? Kimni, menimi? Ichamda. Menga unaqa kibrli bola yoqmaydi. O'zi qo'ymagan ketimdan yuraman. Qani birinchi? Maktabda ham qorovullik qilaman. Ham kutubxonada ishlab kunimni o'tkazaman. Sizni qayerda kutishim mumkin? Shu yerdan boshqa. Ha, uyingni adresini ber. Hozir boraman. Endi bu yog'iga men sizlar bilan yashayman. Kim ekan? Nima? Tushunmading shekilli. Sen haligi yangi uyoqsan-ku. Bir marta og'zim kuygan. Shuning uchun menimcha otangizga boshqa ayol toping. Meni nima qilasiz? Siz dadamni tanimaysizmi? Kun bo'yi kutubxonadan chiqmasam, qayerdan ham tanirdim? Meni dadam Sodiqboy. Butun O'zbekiston biladi.